bismillahi rohmanir rohim shayx mustafa adabi hafizaullohning al jami fi nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma to'qqizinchi may ikki ming yigirmanchi yil nikohda harom qilingan mahram qilingan kishilar haqidagi mavzuni o'qiyotgandik o'tgan darsda nasab jihatdan kimlar mahramligini o'rgandik va insonni zinodan tug'ilgan bir qizi bo'lsa unga kim bo'ladi u shu ahkomlarni o'rgandik bugungi mavzu al muharromat mina rodo emiziklilik sababdan mahram bo'lganlar haqida ular ham yettita ya'ni yuqorida nasab haqida mahram bo'lganlarni ayni o'zi chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni so'zlari deganlar nasabdan nimaiki mahram bo'lsa kimiki mahram bo'lsa emiziklilik orqali ham xuddi shular mahram bo'ladi haligi oyatni demak shundoqlikcha o'qib emizikliklarga tushirib yuborsak ham bo'ladi hurrimat alaykum ummahatukum dedi oyatda de mana qarang onalaring mahram dedi sizlarga to'g'rimi demak bir inson bir ayolni emgan bo'lsa bolaligida u uni onasi bo'lib qoladi va qizlaring mahram dedi sizlarga bir ayol bitta qizni emizgan bo'lsa yoki o'g'ilni u o'g'il qizlar bu ayolga ham uni eriga ham mahram bo'lib qoladi qizlari bo'lib qoladi yani ammalaring mahram dedi to'g'rimi ammalar aka ukalaring dedi keyin opa singillaring aka ukalaring mahram dedi xuddi shuningdek opa singillar ham emikdosh opasi birovni emikdosh singlisi yoki ukasi akasi mahram bo'lib qoladi ammalar ham xuddi shunday amakilar ham ya'ni va hokazo shu tartibda ketaveradi nasabdan kim mahram bo'lsa hozir uni ham tafsilotidan o'tamiz mana pastda qarasak ibn hajar haj keltirgan ekanlar imom qurtubiydan hadisda dalil borki deyaptilar imom qurtubiy emizish mahramlikni emizilgan bola bilan emizuvchi o'rtasida va o'sha emizuvchi ayol o'rtasida tarqatadi emizuvchi ayolni eri o'rtasida ham tushunarlimi uchta toifa ishtirok etyapti hozir bizda masalan men bolaligimda bitta ayolni emgan bo'lsam men bilan u ayolni o'rtasida tabiiy bu mahramlik bog'lanishligi lekin uni eri bilan ham eri bilan men nima mahram bo'laman desa uni eri bilan mahram bo'lishim men o'g'il bola bo'lsam menga shart emas lekin men o'nida bitta qiz bola bo'lsada shunda tushunarlimi qiz bola bo'lsa o'sha qiz bola emgan ayolni eri unga dada bo'lib qoladi ana shuni aytyapti hozir qurtubiy keyin o'sha dadani emiziklik dadani aka ukalari borku bu emizgan emgan qizga amaki bo'lib qoladi tushunarlimi ya'ni ko'pchilik o'ylaydiku ki, faqatgina haligi emgan ayolni o'zigina mahram bo'lib qoladi deb yo'q uni o'sha u şey, ayolga sutni keltirgan erkak ham mahram bo'ladi de yani? bu yerda bitta nozik narsa bor shuni bilib olishimiz kerak sutni keltirgan erkakka bog'lanadi mahramlik sutni keltirgan sutni keltirmagan erkakka emas nima degani sutni keltirmagan degani misol uchun bitta odam bitta xotinga uylanyapti qarang bu xotin o'zi eski eridan bola tuqqan emizadi bolasini suti bor ya'ni uylandi shu xotinga shu xotin keyin bitta qizchani emizdi shu qizcha mana bu odamga hozir bu xotinni hozirgi eriga mahram bo'ladimi yo'q nimaga chunki bu qizcha emgan sutni bu ayolga bu erkak keltirmagan tushunarlimi uni keltirgan eri bo'lganku uni boshqa ajrashib ketgan bo'lsa o'sha begona erkak bo'lsa unga hozir o'sha erkak yoki o'sha şey erkakni aka ukalari bu mana emayotgan qizchaga endi amaki bo'lib qoladi u ayolni xullas boshida turgan eriga qaralmaydi tushunarlimi mahram bo'lishda u ayolga sutni keltirgan erkakka qaraladi qaysi erkak unga sut keltirgan sut keltirgan degani nima degani ya'ni uni tug'dirgan o'shanga qaraladi u kim uni eri bo'lib tursa o'sha unga mahram bo'lib qolavermaydi sutni keltirgan o'shami boshqami ana shunga qaraladi hozir mana qurtibek shuni aytyaptilar rodi murdia vajuha emgan bola emizgan ayol va shu emizgan ayolga sutni keltirgan erkak o'rtasida ana shu uchtasini o'rtasida mahramlik sobit bo'ladi mana shuning uchun ham mana allazi vaqa al bayna minhu aytyaptiki deb mana ya'ni o'sha u erkakni bolasi bilan u ayoldan emizish sodir bo'lgan ya'ni o'sha erkakni sutidan demoqchi erkakni sutidan degan gap bor fiqda kimdir bundan kulmasin erkakni suti bola deb o'sha erkak kishi xotinga keltirgan sutni erkakni suti deyiladi tushunarlimi erkakni suti o'sha ya'ni yoki hojalar ham xuddi shunday aynan xotini bo'lishi shart emas masalan men cho'rim bo'lsa agar cho'rimni tug'dirgan bo'lsam o'sha cho'rimdan sut keladiku endi ana shu cho'rim kimni emizsa o'sha emizilgan bolalar manga mahram bo'lib ketaveradi endi uni sutini kim keltirgan bo'lsa o'shanga mahram ketaveradi yani, aynan xotindan bo'lishi shart emas chuvridan bo'lgan bo'lsa ham xuddi shunday bolaga o'sha ayol mahram bo'lib qoladi emizgan ayol onasi bo'lib qoladi deyapti mana o'g'il bo'lsa ham qiz bo'lsa ham va uni onasi ham uni momosi bo'lib qoladi ui deyapti ya'ni bir ayol bir bolani emizgan bo'lsa endi u onasi bo'lib qoldiyu u ayolni o'zini onasi borku u ana bolachani endi momozi bo'lib qoladi xuddi nasabdek xullas ya'ni navara bo'lib qoladida hozir bolacha emizgan ayolni onasiga va uni e, opa singillari emizgan ayolni bu bolaga xola bo'lib qoladi deyapti chunki nasabdan ham shunday bo'lardiku xolasi bo'lardi ularni xuddi shunga o'xshab bunga xola bo'lib qoladi va u ayolni qizlari ham emizgan ayolni qizlari ham bu bolaga opa singillar bo'lib qoladi nechta erdan bo'lishidan farqi yo'q bu shu ayolni qizlarimi tamom hammasi unga opa singil bo'lib qoladi xuddi shunday aksiy ham ya'ni misol uchun qarang e, meni hozir xotinim xotinim bir bolani emizsa men kim bo'lib qoldim u bolaga dada bo'ldim to'g'rimi emiziklik orqali ota bo'ldim men unga ho'p meni qizlarim u o'g'il bolachaga kim bo'ladi endi opalar singillar bo'lib qoladi to'g'rimi ko'pchilik o'ylaydiki faqat shu emizgan ayoldan bo'lgan meni bolalarim unga opa singil bo'lib qoladi deb o'ylaydi yo'q meni masalan yana bitta xotinim borku o'sha narigi xotinimdan ham qizlarim borku masalan to'g'rimi ana shu qizlarim ham mana bolachaga opa singil bo'lib qoladi bashard yuqorida aytganimizdek meni sutimdan emgan bo'lsa u bola nima degani u ya'ni mendan bir homila bo'lgan keyin tug'ilgan o'sha sababdan sut kelgan u bolacha o'sha sutni emdi tabiiyki o'sha emgan ayolini bolalari unga opa singillar bo'lib qoldi to'g'rimi endi aytyapmanki men unga dada bo'lib qoldimmi meni mana u yerda yana ikkita uchta xotinim bo'lsa deyapman de ana shu shudan bolalarim borku boshqa xotinlardan ular ham unga opa singil bo'lib qoladi chunki hozir unga ota bir ona boshqa opa singillar bo'lib qoladi u men uni otasi bo'lib oldimku uni u bola meni xotinimni emgandan keyin men uni otasi bo'lib oldim to'g'rimi endi meni boshqa xotinlarimdan bo'lgan bolalarim unga ota bir ona boshqa aka singillar opa singillar bo'lib qoladi nasabda ham shunday bo'ladiku chunki mana meni bitta xotinimdan bo'lgan bolam meni bolam narigi xotinimdan bo'lgan bolam u bolamga birinchi xotinmdan bo'lgan bolamga kim bo'ladi ota bir ona boshqa aka bo'ladi to'g'rimi yoki opa bo'ladi yoki singil bo'ladi ota bir ona boshqa emizganda ham xuddi shunday bo'ladi ota bir ona boshqa aka singillar yoki aka ukalar bo'lib qoladi ular va meni akalarim masalan meni akam kim bo'ladi u bolaga amaki bo'lib qoladi meni opam masalan u meni xotinimni emgan bolaga kim bo'lib qoladi amma bo'lib qoladi opam masalan singlim bo'lsa singlim opam bo'lsa opam akalarim amaki bo'ladi ular amma bo'ladi opalarim ya'ni va hokazo shundiy tarqalaveradi yoki u emgan ayolni masalan meni xotinimni bir bola emgan bo'lsa uni akalari tog'a bo'lib qoladi unga bir qizni emizsa masalan meni xotinim xotinimni akalari kim bo'ladi endi unga tog'a bo'ladi xotinini akalari bo'lsa uh, ukalari bo'lsa tog'a bo'lib qoladi unga opa singillari bo'lsa xola bo'lib qoladi va hokazo nasabdan qanday bog'lanib ketaversa xuddi shunday bog'lanib ketaveradi lekin emizgan bolani qarindoshlarini birontasiga mahramlik o'tmaydi mana shu joyini tushunib olish kerak ya'ni emgan boladan emgan ayoli tomonga qarab o'tib ketdiyu u ayol tomonida ham qarindoshlari uni qarindosh bo'lib ketdi ayolni eri tomondagilari ham uni qarindosh bo'lib ketdi lekin hozir mana bu ayolga uni emizgan ayolga yoki uni eriga mana shu boladan boshqa birontasi mahram bo'lmaydi chunki boshqa birovni emizmadida u masalan meni xotinim bitta qizchani emizsa u qizchani o'zigina endi menga mahram o'g'il bo'lsa yoki o'sha o'g'ilchani o'zigina xotinimga mahram uni endi boshqa aka ukalari uni dadasi ayasi bizga mahram bo'lib qolmaydi u bitta o'zini emizildida chunki uni boshqa hech kim de de bu yerda emizilgani yo'q bu tomonda tarqalmaydi xullas rodi tomondan rodiy degani emgan bola emgan bola tomondan hech kimga mahramlik tarqamaydi emgan bolani o'zigina mahram bo'lib qoladi lekin bu yoqqa tarqaydi ya'ni emgan bola e, kimni emgan bo'lsa o'sha ayol tomonga u ayolni eri tomonga hammasiga mahramlik tarqaydi o'p tushunalik shu gaplarni keltiribdi man oza sharhladik endi buna bitta hadis keltiyaptilr mana imom buxoriyda yani allohni so'zi kelgan asli de. adakum degan olloh sizlarni emizgan onalaring deb nomlagan shunga binoan buni masalan ona deb nomlasa ham bo'ladi yani bir ayol bir bolani emizgan bo'lsa u bola u ayolni ona deb atasa ham bo'ladi chunki olloh ona degan mana ummahatukum degan allati ardog'nakum deyapti sizlarni emizgan onalaring degan vatku va emikdosh opa singillaring degan sizlarga mahram demak ularni ham opa yoki singil deyveradi yana bir narsani aytib o'taylik bu yerda mahramlik sobit bo'ladi boshqa ahkomlar emas qanaqa ahkom bor boshqa deyishingiz mumkin masalan meros sobit bo'lmaydi men uni onasiman deb turib bir emizgan ayol kelib olib undan meros olaman men demaydi masalan o'lib qolsa yoki u o'sha emizgan ayol o'lib qolsa bu meni onam bo'ladi deb u bolacha kelib olib emgan ayoldan meros olmaydi bu ahkomlar masalan siylay rahm degan narsalar yo ya, mana nafaqa unaqa narsalar bog'lanmaydi qilsa yaxshi ho'p lekin farz bo'lmaydi u xuddi o'zini onasiga nafaqa qilish kerakligidek yoki bolasiga nafaqa qilish kerakligidek nafaqa qilish kerak bo'lib qolmaydi u opa singillar ham xuddi shunday meros bog'lanmaydi va hokazo faqatgina mahramlik hukmi bog'lanadi mahramlik me nimaga kerak desa masalan xilvatda qoladi oldida hijobsiz yuradi e, yoki bir safarga yaraydi u bilan bir mahram bo'lib e, imom buxoriyda hadis keladi ibn abbos roziyalloh anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hamzani qizi haqida aytganlar ya'n rasulullohga taklif qilishgan yo rasululloh hamma ha, qabilalardan ha, uylanyapsiz biz banu hoshimdan uylanmadingiz hech deyishgan sizlarda de, bormi uylanadigan deganlar ha bor <laughs> man hamzani qiziga uylaning deyishgan amakisi hamzani qiziga shunda rasululloh sallloyhi vassallam aytganlarki u menga halol emasda deganlar u menga halol emas deganlar chunki nasabdan kim mahram bo'lsa emiziklik orqali <laughs> ham xuddi shu mahram bo'ladida u hamzani qizi hamza u otasi hamza deganlar meni emikdosh akam bo'ladi deganlar demak hozir rasulullohni jiyani bo'lyapti hamzani qizi shuning uchun ham men <laughs> unga <laughs> uylanolmaymana <laughs> deganlar <laughs> aslida jiyanlari e, bo'lmasa e, amakini qiziga uylanishni zarari yo'q lekin hozir amakini qizlari rasulullohga amakilarni qizi hamzani qizi hamza faqatgina amakini qizi emas akalarini qizi ham bo'lib qolyapti chunki rasululloh bilan hamza bir ayolni emganlar bolaliklarida yani xullas mana bu dalil mahramlik sobit bo'lishligiga hadisdan bitta dalil dalilman imom buxoriyda keladi oysha roziyallohu anhu xabar qilailar rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamizni oldida o'tirsalar oysha onamiz bir erkakni ovozini eshitdilar hafsani uyiga kirishga izn so'rayapti bitta begona erkak shunda oysha onamiz aytganlarki men aytdim yo rasululloh bitta erkak uyizga izn so'rayapti dedim endi yani, hafsani oldiga kimdir kirsam maylimi deb osha onmiz eshitib qoldilar izn so'rayapti <laughs> shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytganlarki ha paloncha bo'lsa kerak ovozidan deganlar <laughs> palonchi bo'lsa kerak deganlar <laughs> hafsani bu emikdosh amakisi deganlar <laughs> ya'ni begona erkak emas kiraversin deganlarda demak rasululloh mana bu yerda hech qanaqangi qattiqqo'lik qilganlari yo'q kirmaysan deb haligi imakdosh amakisini qaysar turib olib oldida unaqa qilganlari yo'q demak haqiqiy amakisi oldiga kirsa mumkinmidi rasululloh yo'q bo'lsalar ham xuddi shunday emikdosh amaksi ham kiraveradi nima degani u emikdosh amaksi endi hozir <laughs> hafsani emikdosh amaksi degani hafsa onamiz bitta ayolni emgan bo'lganlar masalan bolaliklarida u ayolni o'sha sutini keltirgan erkakni akasi bo'ladi hozir shu odam yoki ukasi tushunarlikmi ana shu hozir hamza hafsa onamizni emikdosh amaksi degani keyin osha onamiz shunda ajablanib aytganlar agar paloncha tirik bo'lsa osha onamiz ham o'zlarini o'sha emikdosh amakisini aytganlar ya'ni oysha onamiz h bitta ayolni emgan bo'lganlar u ayolga sut keltirgan erkakni bitta akasi yoki ukasi bo'lgan o'sha tirik bo'lsa hozir menga ham kirib yuraveramidi deganlar rasululloh aalm shunday ha deganlar sen ham amaking bo'lib oldinga kirib chiqib yuraverardi u tug'ishganda kim mahram bo'lsa emizishligi bilan ham xuddi shu mahram bo'laveradi deganlar e, tug'ishganda nasabdan amakisi kirib chiqib yuraveradimi oldiga dadasini akasi ukasi xuddi shunga o'xshab imikdosh dadasini aka ukasi ham uni oldiga kirib chiqib yuraveradi va mana yana hadisda imom buxoriyda keladi uqbat ibl harisdan u kishi aytadilar men bir ayolga uylandim shunda bir qop qora ayol keldida men sizlarni ikkalaringlarni ham emizganman dedi ya'ni kelinni ham kuyovni men ikkalangni emizganman sen ikkalang uylanib olibsan aka singilsan ikkalang demoqchi shunda rasululloh sallalohu alayhi vasalamni oldiga bordim men deydilar aytdimki y rasululloh men palonchani qizi palonchaga uylangandim bir qop qora ayol keldida men ikkalangni ham emizganman deyapti yolg'onchi u degan ya'ni chunki qissani boshqa bir rivoyatlarda kelgan tilamchilik qilib kelgan bo'lgan u ayol hech narsamiz yo'q deb qaytarib qaytarbyganda ha ber men ikkalangni ham onang bo'lamanku degan shunda ajablanib qanaqa odamsan sen degan ikkalangni ham emizganman men degan sahobiy shundan o'ylaganlarki bu tilamchilik qilish uchun haligi ko'nglini yumshatish uchun aytyapti bo'lmasam shu paytgacha qayerda yuruvdi to'g'rimi emizgan bo'lsa agar shu ikkalasini ham shu vaqtgacha nimaga ikkalasini ham oldiga kelib ki bir og'iz aytmagan men seni emizganman o'g'lim bo'lasan meni deb yoki haligi qizni oldiga borib men seni emizganman qizim bo'lasan sen demagan bir og'iz hoir kelyapti tilamchilik qilyapti hech nars berihmagandan keyin ikkalani ik ham onanmanku ber deyati tabiiyki siz ham shunaqa vaziyatda nima deysiz abu rahmni keltirish uchun onam bo'lib oldida deysiz shuning uchun ham haligi sahobiy ham kelib turib aytganlarki yolg'on aytyaptiy ya, rasululloh u ayolni knam emizgnman deyapti u degan lekin subha tushib qoldi endi menga baribir degan rasululloh mendan yuz o'girdilar degan ya'ni yomon ko'rdilar bunaqa qilib bahona oxtarganini u kishini i ha u yolg'on aytyapti shekilli unday bunday degan gaplarini rasulullohga men yuzlari tomondan keldim u yolg'on aytyaptiku dedim rasululloh aytdilarki deganlar qanday qilasan sen u ayolni endi da'vo qilib turibdiku axir u ikkalangni ham emizganman deb qo'y u xotinni sen o'zingdan deganlar ko'ryapsizmi demak hattoki shubha bo'lib qolsa ham birdaniga rasululloh javobini berdi deganlar nima bo'lganda ham davo qildi baribir keyf voqat qili boshqa vivoyatda aytilingan Ga baribir bu gap gapirildi endi qanday yashaysan sen u bilan rosta emizgan bo'lsachi hozir keyin bu narsa insonga baribir ta'sir qiladi har safar keyin xotini bilan yotmoqchi bo'lsa o'sha xayol xayoliga kelaveradi men nima qilyapman ekan singlim bilan yotibmanmikan ayolm ham xuddi shunday akam bilan yotibmanmikan men hayoliga kelaveradi bu narsa baribir yashashligi tatimaydi ana shuning uchun rasululloh rasuloh alayhi vasallam bo'ldi uni ajrash deganlar lekin baribir endi u mahram bo'lib qolmaydi unga bo'ldi ajrashamizda aka singil bo'lamiz endi deb qanday qilib kechagina yotib yurgan ayoli bilan endi bugun aka singil bo'ladi shunda nima qilinadi bu bular begona bo'lib ketadi bir biriga er xotin ham bo'lolmaydi va mahram ham bo'lolmaydi chunki er xotin bo'lay desa shubha bor mahram bo'lay desa dalil yo'q guvoh emizganga guvoh kerak uni bir biriga tamomiy mahram qilib qo'yish uchun bo'lmasam asl nomahramligicha qolib ketadi bizda shariatda qoida bor al al aslu fil abdo hurma asli avratlar harom modomiki unga ikkita guvoh guvohlik bermasa ayolga emizganman men degan gapiga mana bunda ikkalasi bular bir biriga aka singil ham bo'lmaydi er xotin ham bo'l olmaydi begonaday bo'lib qolib ketadi bir biri bilan ya'ni uylanishi ham mumkin emas aka singil ham bo'lmaydi keyin ulamolar so'zlarini keltiribdilar mana ularni biz deyarlik sharhladik tushunarli bo'ldi ibn hazm hazim bir masalalari bor ekan shuni o'qiymiz bir faraziy masala aytyaptilar bu hayotda bo'lishligi mumkin ya'ni masalan bitta odamni ikkita xotini bo'lsa yoki ikkita cho'risi bo'lsa farqi yo'q yoki bittasi xotin hatı, bittasi cho'ri bo'lsa ham ham ikkita xotini bor ya'ni keyin shu odamni bitta xotini bir bolani emizsa shu erkakdan hosil bo'lgan sut bilan e, bu bolacha endi mahram bo'ldi ularga to'g'rimi keyin narigi xotini boshqa bitta qizni emizsa bu ham xuddi shu erkakni o'zidan hosil bo'lgan sut bilan tushunarlimi ana shunda ana shu ikkita xotindan bo'lgan bitta xotinni bitta o'g'ilcha emyapti bitta xotinni bitta qizcha emayaptiyu ana shu o'g'il qizcha aka uka bo'lib qoladi bir biriga nimaga bu hozir bu ayolni yemayapti unisi narigi ayolni emayaptiku ayol to'g'ri ikkalasi ikkita ayolni emayapti ikkalasi bi bir biriga besh begona ayollar uni mahram qilmayapti o'sha ayollarga sutni keltirib turgan bitta erkak ular bir biriga mahram qilib qo'yapt tushunarlimi <gün> ana shuning uchun yuqoridagi shart bilan gapirildi ikkalasida ham o'sha ayollari bitta odamni ya'ni ikkala ayoliga ham sut o'sha erkakni o'zidan kelgan bo'lsa tushunarlimi ana shu ikkita ayoliga ikkita ayolini ham shu erkakni o'zi tug'dirgan bo'lsa undan sut kelgan bo'lsa shu erkakdan ya'ni keyin shu ikkita ayol ikkita bolani emizsa bittasi o'g'il bo'lsa o'sha bolachalarni bittasi qiz bo'lsa ana shu o'g'il qizchalar bir biriga aka singil bo'lib qoladi qanaqa ota bir ona boshqa ota bir ona boshqa aka singil bo'lib qoladi ikkalasi bir biriga va uylanishligi mumkin emas bo'ladi ya'ni agar boshqadan hosil bo'lgan bo'lsa suti zarari yo'q qanaqa qilib desangiz masalan bitta odamni ikkita xotini bor bittasini suti u odamni o'zidan hosil bo'lgan ikkinchi xotinga yaqinda uylandi eski eridan tug'ib kelgan uni suti eski yerdan hosil bo'lgan endi ana shu ikkita xotin hozir ikkita bolani emizsa bittasi o'g'ilni bittasi qizdi ana shu emizilgan bolachalar endi bir biriga bir, bir mahram bo'lmaydi nima uchun chunki boshqa boshqa erkaklarni sutidan emyapti bu e'tibor bering ayollarni emas ayollar tushunarli boshqa boshqa ayollar shundoq ham ikkala vaziyatda ham boshqa boshqa ayollar lekin birinchi misolimizda bitta erkakni suti edi ikkinchi misolimizda ikkita erkakni suti bu shuning uchun bular bir biriga mahram bo'lmaydi endi garchi shu ikkita ayolni hozir er qilib turgan erkak bitta bo'lsa ham sabab uni suti chunki ikkita erkakdan kelgan bitta bu erkakdan emas shunga qarab hukm o'zgaraveradi ya'ni bu ibn hazm rohmullohnigina istihodlari emas sahobalardan ibn abbos roziyalou anhudaham boshqa sahobalardan ham kelgan bu narsa mana shu narsani labanul fahl deyiladi erkakni suti fiqda erkakni suti deyiladi shu narsani nima degani ekan bu erkakni suti degani erkak kishidan hosil bo'lgan homiladan keyin kelgan sut degani erkak suti degani erkak ko'kragidan sut beradi degani emas erkak kishidan hosil bo'lgan homila sababdan ayol kishiga kelgan sut degani kim xullas yani kimdan sut hosil qilgan bo'lsa o'sha tomonga mahramlikni jo'natadi qaysiki ayol ya'ni qaysiki erkakdan sut hosil qilgan bo'lsagina o'sha yerga uni mahramligi ketadi labanul fahl deyiladi bu narsani shunga dalil mana imom buxoriyda keladi oysha onamizni qissasidan aflah degan bir odam abul qois degan kishining akasi yoki ki, ukasi kelib oysha onamizni oldiga kirishga izn so'ragan bu aflah degan odam oysha onamizni emikdosh amakisi bo'lgan nima degani bu ya'ni o'sha abul qoyis degan odamni xotini oysha onamizni emizgan bo'lgan tabiiyki bu abu qoisni ukasi aflah oysha onamizga kim bo'lib qolyapti abu qoisn o'zi dada bo'lib qolgandan keyin oysha onamizga uni ukasi yoki akasi oysha onamizga amakisi bo'lib qoladi osha onamiz lekin uni bilmaganlarda hijob tushgan bo'lgan izn bermaganlar sen begonasang nima qilasan ean boshqa bir rivoyatda kelgan meni bu aflah emizmaganku deganlar uni eri ham emizmagan meni uni xotini emizgan ularda nima aloqasi bor menga deb o'ylaganlar oysh onamiz to'g'ri aflah emizmagan uni ukasi ham abulo ham emizmagan uni xotini emizgan oysh onamizni lekin shu xotinga kim sutni keltirgan xotin erga tegmay yursa sut qaydan kelardi unga tug'masa sut qayerdan kelardi unga unga sutni shu abul qoyiz keltirganmi abul qoyis keltirgan abul qois endi kimni aka ukasi bo'lsa u tabiiyki ularni ta'siri bo'ladimi albatta amaki bo'lib qoladi oysh onamizga xullas oshanamiz izn bermaganlar asulohslloh alayhi alam kelgandan keyin rasulullohga ana shu qilgan ishlarini xabar qilganlarda ras menga buyurdilar unga izn ya'ni amakinggu deganlar ana shu labanul fahl deyiladi erkakni suti ya'ni qaysi ikki erkakdan bir ayolga sut hosil bo'lgan bo'lsa o'sha erkak o'sha ayolni keyin kim emsa uni mahrami bo'lib qolaveradi albatta endi uni o'sha yoshligida emsa uni haliahkomi o'tamiz mana abdulloh abbosdan ham so'ralingan shu narsa bir odamni ikkita xotini bo'lsa degan birinchi xotini bitta o'g'il bolani emizsa ikkinchi xotini bitta qiz bolani emizsa tabiiyki begona bolalar haqida gap ketyapti o'zini bolalari tug'dirgan bolalar bo'lsa u tushunarli besh begona bolalarni emizyapti erkakka ham ayolga ham begona bolalarni emizishyapti ikkita xotinni shunda nima bo'ladi degan ibn abos aytgan ekan e, so'ralganabosdan shu bola katta bo'lib shu qizchaga uylansa bo'ladimi deganda yo'q deganlar chunki ularni urug'lantirgan bitta mana ikkita ayolni ham urug'lantirgan bitta ya'ni shu erkakdan hosil bo'lyapti shu ikkala ayolni ham suti ba'zi ulamolar erkakni sutini ta'siri yo'q degan gaplarni keltirishgan bir zaif rivoyatlarni olib kelib abdulla zubayrdan lekin zaif rivoyatlar yuqoridagi imom buxoriyda kelgan oysha onamizni qissasi yoki mana ibn abbosdan kelgan sahih rivoyatlarga teskari kelolmaydi shuning uchun ham olinmaydi jumhur ulamolar aksar ulamolar amal shu bunga ittifoq desak ham bo'ladi erkakni sutini ta'siri bor qaysi erkakdan kelgan bo'lsa sut o'shanga qaraladi ya'ni ulamolar so'zlarini keltirib chiqibdilar bular tushunarlik ho'p shunda to'xtasak bo'lar ekan keyingi mavzuda mana adadu rodatil muharramat necha yani, marta emizsa o'zi mahram qiladi degan mavzu keladi inshaalloh uni keyingi darsda o'qiymiz xullas xulosa bugungi darsdan mana mahramlar emiziklik orqali mahramlar kimarken, kim ekan kim nasabdan mahram bo'lsa o'shalar hammasi emiziklik tomonidan ham basa, imziklik, mahram bo'laverar ekan va erkak kishini sutini ta'siri bor ekan ya'ni ayolga kelgan sutni qaysi erkak uni hosil qilganligiga qarab mahramlik o'sha erkak tomonga o'tib ketar ekan u ayolni boshida turgan erkak tomonga emas u ayolga sutni keltirgan erkak tomonga o'tib ketar ekan ana shu uchun ham iddada bitta ayolga uylanish mumkin emas nasablar qorishib ketadi yoki homilador ayolga uylanish mumkin emas chunki undan keyin kelgan tuqqandan keyin kelgan sutni unga kim keltirgani noaniq bo'lib qoladi maslan bitta erkak homilador bitta ayolga uylansa u ayol tug'sa endi kimdan kelyapti uni suti ha siz aytishingiz mumkin tabiiyki homila birinchi erdan bo'lgandan keyin birinchi erdan kelyaptida deb tabiiy to'g'ri lekin baribir aralashib ketadi chunki sut hosil bo'lgani yo'q ediku o'zi bu erkak unga uylangan vaqtda tuqqandan keyin hosil bo'ldi sut u erkak unga urug'ligini to'kib yuruvdi aralashib ketadi uni yani, urug'ligiga uni sutiga shu uchun ham mana bu yerda o'sha homilador vaqtida yoki idni ichida uylanishdan qaytarilgan bu mavzuga endi daxli yo'q shunchaki misol tarzida aytyapmiz shua to'xtaymiz allohu alam bismillahir rohmanir <laughs> rohim shayx mustafa adaiy hafullohig al jamiya fi ahkamin nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun o'ttizinchi may ikki ming yigirmanchi yil mahramlik haqidagi boblarni o'qiyotgandik <laughs> o'tgan darsda emizish orqali <laughs> kimlar <laughs> mahram bo'lishligini o'rgandik bugungi mavzu nechi marta emizish mahram qiladi bir im qo'ysa ham mahram qolaveradimi nechta emish kerak shu haqida bir qancha so'zlar bor ulamolar so'zlari birma bir bularni ba'zi dalillar bilan o'qib o'tamiz jumhur ulamolar aytishganki imom navoiy buni mana naql qilganlar yoki ibn hajar ham jumhur deganda de o'zi kimni nazarda tutinadi aksar ulamolar bitta emsa ham mahram bo'lib qolaveradi degan emizhganlik hukmi sovit bo'lib qolaveradi bitta emsa ham degani bir so'rib qorniga tushsa ham degan ular qur'onda kelgan haligi emizgan degan gaplarni umumiyligini olishgan emizgan bitta emsa ham emizganku to'g'rimi o'sha bilan mahram bo'lib qolaveradi degan bular xuddi shunday rasululloh vasallam masalan emizish mahram qiladi dedilarku hadislarda nasab qanday mahram qilsa o'shanda ham umumiy degan bular mana bittami o'ntami nechta bo'lsa ham mahram bo'laveradi degan qadimdan bir ulamolar sahobalar tobilar mashabi bularn keltiribdilar mana hammasini o'qib o'tirishga hojat yo'q lekin ikkinchi bir tur ulamolar aytganki uch marta emish kerak degan va undan ko'proq yoki uchta eng kami uchta va undan ko'proq degan buni dalil qilib aytganki ulamolar bir marta emgan ikki marta emgan mahram qilmaydi degan hadis bor shundan olib demak ha uchta bo'lsa mahram qilar ekan demoqchi bo'lgan ular ba'zi lamon aytganki beshta mahram qiladi degan beshta va undan oshiq emizsa chunki oysha onamizni hadislari bor mana qur'onda bitta oyat tushgan edi avval deganlar oysha onamiz o'n marta ma'lum miqdorda emizsagina mahram qiladi degan oyat tushgan edi so'ngra bu oyat mansuh bo'ldi besh marta emizsa degan gap bilan deganlar rasululloh sallallohu vasallam vafot etganlarida bu qur'onda tilovat qilinardi ya'ni mansuh emas bu <mimdumuh> demoqchilar oyish onamiz shundan olib ba'zi ulamolar besh marta emish kerak eng kamida degan endi bur yana bir narsaga ketirak marta o'zi nima bilan marta hisoblanadi masalan bitta bolacha onani ko'kragini olib shunday bir marta sovsa o'sha bitta martami yo'q bitta to'yish deyilngan yani. masalan bir marta ko'kragini oladida ayolni emadi emadi bir daqiqami ikki daqiqami bo'shaydi shu bilan bola bo'ldi deydi ana shu bitta bo'ladi degan yana keyin oradan bir yarim soat bir soat o'tadi yana oladi ko'kragini tutsa emadi yani emadi emadi besh daqiqa o'n daqiqa emadida bola yana o'zi og'zini tortadi ikkita bo'ldi mana va hokazo ana shunaqa qilib besh marta bir kunda bo'laimi o'n kunda bo'ladimi bir yilda bo'ladimi farqi yo'q tarqoq tarqoq bo'lishligi bir martada bo'lishligini zarari yo'q besh marta emizsa shundagina mahram qiladi deganlar oysha onamiz shu yuqoridagi qur'onni e, oyatidan olib ba'zi a'ziesa o'n marta mahram qiladi degan lekin bu gaplar marjuf o'n marta degani yani chunki yuqorida oysha onamiz aytdilar ochiq mansuh bo'lgan u bekor bo'lgan o'n marta degan narsa ya'ni endi yani. mana ba'zi ulamolarni sahobalarni so'zlaridan qaysi biri to'g'riligiga misollar keltirib chiqyaptilar birinchisi mana ibn mardan kelgan gap ibn mardan bir kishi so'ragan ekan bir marta ikki marta imsa mahram bo'lib qoladimi deb ibn imar aytgan ekanlarki biz uni mahram deb bilamiz opasi bo'lib qoladi uni u ya'ni o'sha singillari bo'lsa keyin uni deganda yani bu harom bo'ladi degan xullas shunda odamlar aytgan ekanki i umarga amirul mu'minin abdulloh zubayr aytyaptiki bir marta emsa ikki marta emsa mahram bo'lmaydi deyaptiku desa amiru mo'min aytsa ham degan ekan ya'ni amirul mo'mininni gapini olmayman men deganda abdulloh umar amirul mo'minin kim abdulloh zuber rasululloh Allohning hukmi yaxshiroq bizga degan lekin mayli endi bu nima i ikkita sahobiyni o'rtasidagi gap bu bu bilan baribir bir narsa yechilmadi mana xullas sahobalar zamonidan ixtilof bo'lib qolgan keyin mana tobinlar ulardan keyingi mazhab boshlari so'zlarini keltiribdilar endi bu yerda xulosa degan joyi bor biz shuni o'qishimiz kerak xulosa al fil bab mana. yuqorida o'tgan dalillarni har xil ulamolar so'zlarini ko'rib chiqqandan keyin ayon bo'ladiki besh marta va undan oshiq emsa mahram bo'ladi degan ulamolarni so'zi sahih tushunarlikmi bir marta bilan mahram bo'lib qolaveradi degan gapga teskari hadislar keldi chunki mana teskari hadislar keldi unga yoki o'n marta mahram bo'ladi degani mansuhligiga oyh onamizdan sahir rivoyat keldi uch marta deganiga unda zohir dalil yo'q ular haligindan oldi ikki marta bir marta mahram qilmaydi degan narsadan ha demak uchta mahram qiladi degan gapni oldi lekin u chiqmaydi undan eng sahihi xullas besh marta emizish kerak mahram qilishlik uchun shuning uchun ham hozir kimdir bir bolani emizmoqchi bo'lsa ana shunaqangi haligi chalajondak qilib emizmaslik kerak u na mahram na mahram emas bo'lib qolmasligi kerak emizasanmi endi besh marta yaxshilab emiz birdaniga bir marta emizib tashlab qo'yadi shu bilan endi u mahrammi u mahram emasmi ixtilofiy bo'lib qoladi emizmoqchimisan ana shunga chidab emizish kerak besh marta bir kunda bo'ladimi bir oyda bo'ladimi bir yilda bo'ladimi masalan farqi yo'q mana osh onamizni yuqoridagi so'zlariga binoan besh marta emizish ma'u qiladi aytdilar hadisda besh marta emizsa mahram qiladi degan oyat bilan avvalgi o'n marta degan oyatlar bekor bo'ldi shu keyin amalda qoldi rasululloh vafot etganda ham shu narsa bor edi deganlar mana beshta emizish mahram qiladi xullas endi keyingi mavzu zamanu rodoa emizish zamoni qachon o'zi ya'ni haligi kap katta bo'lib ketsa ham emizib qo'ysa mahram bo'lib qolaveradimi yoki sutdan chiqqan davrida emizish kerakmi ya'ni o'shandan avval jumhur ahli ilmlar aytganki aksar ulamolar emizish qachon mahram qiladi agar ikki yoshdan avvalda bo'lsa deganlar kichkinaligida bo'lsa ikki yoshdan o'tib ketgandan keyin mahram qilmaydi chunki alloh taolo oyatda aytib Allah qo'yibdi mana volidalar bolalarini ikki yil to'liq emizadilar emizishni tamomiy qilaman deganlarga bu shu hukm degan oyatda ishora bo'lyaptiki garchi oyatni mavzusi boshqa mavzu haqida bo'lsada lekin oyatda ishora bo'lyaptiki emizish qachon o'zi tamomiy bo'larekan ikki yoshda mana undan keyin emizish emizish hisoblanmaydi chunki rostdan ham o'zi ikki yoshdan o'tgandan keyin bola onani ozuqasi bilan kifoyalanolmaydi hech qachon to'g'rimi masalan ikki yoshdan oshib ketgan faqat sutni emib yashaydi shunaqa bola bormi to'ymaydi u xohlaydi ovqat xohlaydi biz hozir shariatda e, emizish mahram qiladi deganini sababi chunki haligi yosh bolacha onani emganda boshqa narsa yemay faqat onani emganda o'sha onani suti bilan uni jasadi o'syapti degani suyagi o'sha bilan qotyapti degani go'shtlari o'sha bilan o'syapti degani ana shu uchun uni mahramiga aylanib qoladi u xuddiki uni o'zini bir nutfasidan bo'lgandek bo'lib ha endi kap katt bo'li ketgandan keyin ovqatdan o'zyapti u sizni stizdan o'zgan yo'q sutigiz u yoqdan kirb bu yoqdan chiqib ketyapti uni hech ta'sir qilmaydi bu narsa unga va payg'ambarimiz sallallohu alayi vasallam hadislari mana emizish ochlik sababdan bo'ladi ya'ni nima degani bu ochlik zamonida bo'ladi degani bola haligi onani sutiga qarab qolgan och zamonida bo'ladi u kap katta bo'lib ovqat bilan qoni to'yg'izib ketadigan zamonda bo'lmaydi bu emizish yoki boshqa bir hadisda rasululloh ahisalom aytganlar emizish mahram qilmaydi illoki oshqozonni ochgan ko'kragdalik vaqtida sutdan ayrilmasdan avval mahram qiladi deganlar ko'krakdalik vaqtida deyilyapti mana qarang sutdan ayrilishdan avval oshqozonni ochgan nima degani oshqozonni ochgan ya'ni haligi oshqozoniga faqat sut tushayotgan zamonda oshqozoniga faqat sut tushayotgan zamonda mahram qiladi endi bu umuman olgandada masalan kimdir aytishi mumkin hozir kimlardir bolasini bir yoshda sutdan ayirib yuboradi ovqat yeb yuradi bir yoshda sutdan chiqib ketadi masalan o'shanda hozir endi u bolani emizib bo'lmaydimi ikki yoshgacha emizsa bo'laveradi zohirdan yuqoridagi ulamolarni so'zidan ikki yoshgacha emizsa bo'laveradi chunki bu hozir istisnoiy holat endi bir yoshda sutdan chiqib ketishligi olloh aytdiku ikki yoshda tamom bo'ladi sutdan chiqish o'zi deb ya'ni undan keyin aytilyaptida ikki yoshdan keyin sutdan ayrgandan keyin endi o'tmay deymiz ish lekin bu degani baribir emizaver degani emas chunki baribir shubha bo'lib qoladi uni emganda shuning uchun u uch to'rt yosh bolacha bo'lsa masalan emizsa bo'laverar ekan mahram bo'lib qolmaydi degani emas bu emizmaslik kerak shubhali bo'lib qoladi u ba'zi ulamolar keyin mahram bo'ladi deganlar ham bor uni masalan osha onamiz mahram bo'ladi deganlar ulamolarda ibn hazm um, yoshligida imadimi kattaligida imadimi farqi yo'q degan yani. osha onamiz haligi sahl, sahl sahlani qissasini hujjat qilganlar abu huzayfani xotini sahla va uni asrab olgan bolasi solim shu uchalalarni qissasini osh onamiz hujjat qilganlar ya'ni johiliyatda sahla degan bir ayol eri abu huzayfa bilan solim degan bir bolani asrab olgan bo'lgan keyin katta bo'lib qolgan solim islomda haligi bola asrab olish hukmi bekor qilindi nomahram bo'lib qolgan u endi sahlaga keyin nima qilaylik endi rasululloh deb so'rashganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar o'sha sahlaga uni emizib qo'y deganlar qanday qilib emizaman kap katta odamni degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam kulganlar tabassum qilib bilaman kap katta odam deganlar ya'ni bunda u tushunganki sahobiya u ko'kragini tutib emizadi deb o'ylaganda unday emas rasululloh shuning uchun ham tabassum qilib kulyaptilar <laughs> ya'ni ko'kragingni tutqizib emizasan degani emas u sog'ib beradi bir <laughs> idishga bir <laughs> narsaga sutini shunaqa qilib besh marta to'yib to'yib ichadigan qilib sog'ib beradi shu bilan bo'ldi mahram bo'ladi senga deganlar ma'lumki hozir <laughs> mana shu yerda solim kap katta yigit bo'lgan balog'atga ketib qolgan bo'lgan mana hozir <laughs> rasululloh mahram qilib qo'yaptilar u kishini oysha onamiz shuni hujjat qilganlar mana bo'ladi deganlar kap kattani emizib qo'ysa ham mahram bo'laveradi degan shu narsa ko'p lekin osha onamizga keyin tanaga sabab bo'lgan mana shiyalar ko'pincha ana shundan olib tana qiladi osha onamiz bir qarindoshlari e, bo'lsa masalan o'shalar oldiga kirib chiqib yurishligiga muhtoj bo'lgan odamlarini ana shunaqa qilib mahram qilib olganlar o'zlariga osha onamiz o'zi suti yo'q opalari asmoga deyilgan yoki boshqa bir e, nimalariga singillariga jiyanlariga masalan o'shalarga aytar ekanlar ay emizib qo'yinglar mana odamni deb qanaqa qilib emizadi o'sha sut sog'i beradi bu yerda mana shunaqa shiyalar kelib tana qiladi mana hammani olib kirib emizavergan deydioysha onamizni hammani uyiga olib kirib erkaklarni emizib mahram qilavergan o'ziga deb ana shundan shu tanalar kelib chiqqan bu fikrlarga oysha onamiz birinchidan shiyalar bu marazlar aytganday ko'kragni u emizmaydi hech kim sog'ib beradi sutni birinchidan ikkinchidan to'g'ri oysha şey onamizda shunaqa narsalar bo'lgan rostdan ham erkaklarni mahram qilib olishlari o'zlariga bu fikrlariga lekin qolgan hamma ayollar rasulullohni qarshi chiqqan endi oysha onamizni o'zlariga yarasha istihodi bo'lgan xato qilganlar jumhur ulamolar buni to'g'ri emas degan oysha onamizni fikrini ulamolar kelib xatoga chiqarmagan jumhur sahobalar uni xato degan endi um mo'mininlari uchun ham o'zlarini istihodi deb indashmagan lekin hamma sahobalar aksari ayollari rasulullohni hammalari bu fikrga qarshi bo'lgan kap katta odamni unaqa qilib sut berib mahram qilib bo'lmaydi degan endi osha onamiz mayli shunday qilganlar o'zlari ishtihodlari alloh inshalloh u kishini kechirib qo'ygan nima bo'lganda ham ishtihodni alloh kechirib qo'ygan boshqalar ham aslida xullas osha onamiz buni hujjat qilganlar endi kimdir aytishi mumkin mana hujjatlari bor ekan nimaga asoslanib xato deyapsizlar unda desa bu qolgan sahobalar aytishgan qolgan umr mo'minlar ham bu hujjatni bilgan bilgan ular buni o'sha solimga xos degan sababi islomda bola asrab olish yo'q edi to'g'rimi johiliyatda e, bor edi islom keyin kelib uni bekor qildi endi nima qilish kerak hozir shu odam avval bilmay bola qilib olgan endi ko'chaga haydab yuborish kerakmi endi solimni o'g'ildek bo'lib qolgan u ana shu uchun endi o'tmishda bu narsa joiz bo'lgani uchun istisnoiy tarzda ularga ijozat berilgan kap katta bo'lsa ham emizib qo'yib shuni mahram qilib yursang bo'ladi endi ko'ngildan bir g'ashlik ketadi emizib qo'ysa deb ijozat berilgan lekin endi bola asrab olish degan hukmlar tushgandan keyin ya'ni mumkinemasligi e, va mana e, yoshlikda emizish kerak degan hukmlar tushgandan keyin u gaplar o'tmaydi endi degan qolgan hamma sahobalar qolgan umr mo'inlar ulamolar ulardan keyin hamma mana be... shunaqa qilib javob beradi bu yerda e, ibn taymiyani bir fikri bor boshqacharoq bu jumhur bilan oysha onamizni o'rtasida o'ylashimizcha e, bu narsani ibn imtaymdan avval birov gapirmagan bo'lsa bir kerak şey mufrodatlaridan bu shunig uchun ha ko'chilik qiladi hech gapirmagan gap gapirb chiqqan bu odam deb lekin shu narsaga ijtihod qilib jur'at qilgan aytganki kim ana shu solimga o'xshagan va uni o'sha onasi sahlaga o'xshagan vaziyatga tushib qolsa yoki abu huzayfaga o'xshagan vaziyatga o'shalarga joiz degan ya'ni yutafarufilb yutafaru fil ibtida qoidasini ishlatgan hozir bitta odam kelsada sizdan so'rasa yoki bitta olimdan so'rasa yetimxonadan bitta bolani olib kelib kap katta bolani ya'ni yosh bola bo'lsa bu mayli yetti yosh sakkiz yosh bolani mahram qilib olsam bo'ladimi yoki ko'chadan bitta erkakni olib kelib o'zimga ayolimga susog'i bersa desa shu narsani qilmoqchi bo'lib mumkin emas deysiz tushunyapsizmi lautafau fila degani shu bunaqa ishni işte boshlash mumkin emas lekin xuddiki mana sahla bilan abu huzayfa johiliyatda bilmasdan bola asrab olgan endi keyin islomga kirishgandan keyin islom hukm tushirdi mumkinemas bola asrab olish nomahram bo'lib qoladi senga ertaga u degan hukm tushdi deganga o'xshagan vaziyat bo'lsa masalan hozir ko'p oilalar bizda ham johillar ko'p bola asrab oladiyu keyin islomga kiradi boshqa bo'ladi keyin tushunib yetishadi e mumkin emas ekan bola asrab olish endi nima qilamiz bu bolani deydi ana shunga o'xshagan vaziyatlarda mumkin degan o'sha şey ayolni o'zini suti bo'lsa o'zini sutini sog'ib beradi ichadi u bola besh marta to'yib to'yib degan agar ayolni suti bo'lmasa singillari bormi kimi bor ayolni masalan ayolni onasi bormi yoki boshqa bir opalari bormi o'shalar uni emizadi degan sog'ib beradi natijada bu ayol unga bir xoladek bo'lib qoladi masalan opa singillari sog'ib bersa sutunga bu, bu, bu ayol bu bolaga asrandi bolaga xoladek bo'lib qoladi degan yoki uh, haligi qiz bola asrab olishgan bo'lsa endi dadaga mahram qilish keraku buni asrab olgan odamga nima qiladi o'sha e, dadani masalan singillari bo'lsa emizadi bu qizni degan kap katta bo'lgan bo'lsa ham sog'ib beradi ya'ni e, besh marta shunaqa qilib sog'ib bersa keyin bu dada kim bo'lib qoladi u qizga amaki bo'lib qoladimi yoki e, t tog'a bo'ladi to'g'rimi ya'ni emgan ayolini e, akasi bo'ladi tog'a bo'lib qoladi degan ya'ni tog'a bo'lib qoladi degan amaki emas tog'a tog'a bo'lib qoladi degan bu dada unga shunaqa deb ana shunga o'xshagan bilmasdan asrab olib katta qilib qo'ygan endi haydab yuborolmaydi ko'chaga tashlab keta olmaydi ana shu vaziyatlarda ijozat bor degan ibn qoim ham shuni quvvatlagan juda olqishlab shayxni fikrini ham juda olqishlab ko'p dalillar isbotlar keltirgan bu narsaga lekin bu eshikni ham baribir ochib orlmayi chunki bir narsani bilaylik biz bunaqa o'rtada gap turgan gapni qadimda bir gapirgan odam topib bo'lmaydi sahobalardan shunga o'xshagan odamlardan biz bilishimizchada ya'ni ehtimol ibn taymiya bilgandir shuni yoki ibn yokiiq bilgandir lekin bilishimizcha o'shani topib bo'lmaydi bu yerda uni ya'ni xavfli fikr bu demoqchiman juda bo'lmay ketsa qilinishga endi mayli shu bir bor ekan endipatvosipatvosi deb amal qilsa bo'ladi lekin hammaga bor olib kelaver bolani shunaqa qilib katta bo'lsa ham keyin mahram qilib olamiz degan qilib ijozat beriladigan narsa emas bu chunki ochiq hadis keldiku ki, mana yuqorida sutdan ayirishdan avval emgan bo'lsa oshqozonni ochgan bo'lsa ochlik sababdan emgan bo'lsa ya'ni yoshligida o'shalar mahram qiladi degan ochiq hadislar turibdi bu qısası, Kullas, ki, yani Kesir, Qurtubi, bu solimni qissasi xos deyishdan boshqa chora yo'q xullas mana ulamolar so'zlaridan keltiribdilar keyin ibn kasir qurtubiy imom shofiy so'zlaridan hammalari aytishgan bu yoshni ahamiyati qur'onda sunnatda sahobalar so'zida tiqilib yotbdi dalil bunga yoshligida yani emsagina emishga o'tishligiga kattaligida o'tmaydi endi mana yana ba'zi sahobalardan dalillar ibn masud va abu muso ashariy roziyallohu anhu abdurazzoq o'zini musannafida keltiradi bir odam ibn masudni oldiga kelgan ekanda aytgan ekan meni bir xotinim bor edi ko'kragida suti qamalib qoldi ya'ni haligi ayol masalan suti ko'kragiga tiqilib qoladiyu bolasi yaxshi emmasa yoki o'lib qolsa masalan kasal bo'lib immay qo'ysa sut qolib ketadi endi ko'kragida ozor beradi uni suti tiqilib qolib shunda eri nima qilgan ekan men so'rib so'rib tupurib tashlay boshladim ona xotinimni ko'kragini bo'shatish uchun endi ichiga ham o'tib ketib qolganda endi qanchasi shuni so'rib so'rib tupurib tashlay boshlaganda keyin endi nima bo'ladi endi men xotinimni emib qo'ydim endi degan ya'ni mahrum bo'lib qolamanmu xotinimga deganda akasi bo'lib yoki masalan o'g'li bo'lib akasi ham emas o'gli bo'lib qoladi keyin abu muso asharini oldiga bordim undan so'radim degan abu muso ashari aytgan ekanki harom bo'ldi senga xotining degan e e e er qarang mana hozir kap katta odam xotinini emib qo'ysa abu muso ashari nima deyaptilar tamom harom bo'ldi senga xotining deyapti ya'ni sen o'g'ili bo'lib qolding deganda de, xotining o'g'li bo'lib qolding xotiningni shunda abu muso turdilar biz ham u kishi bilan turdik yuqorida abu musoni oldiga bordik debdi shu ibn masudni bo'lishi kerakda yo' to'g'ri to'g'ri royat to'g'ri kelayapti men adashtirirm pastga qatroqa tushib ketib qolibm xullas ibn masudni oldiga kelib bitta odam abu muso ash'ariyni fatvosidan shikoyat qilyapti men xotinimni emib qo'yib abu muso ash'ariydan borib so'rasam abu muso ashariy menga xotiningga harom bo'lding deyapti to'g'rimi shu ey ibn masud deb sahobiy abu muso ashariyni ishtihodiga ko'ngli to'lmay abdulloh ibn masuddan kelib so'rayapti keyin abdulloh masud turdi hammani oldidagi odamlarni olganda abu muso ashariyni oldiga boryapti siz nima fatvo berdingiz bu odamga degan ibn masud ya'ni abu musoga qarab aytyapti shunda bergan fatvosini aytdi abu musoha harom bo'ladi dedim shunda ibn masud aytganki haligi kishini qo'lidan ushlab erkakni shu odamni siz kap katta odamni emiziklik bo'ladi deb o'ylaysizmi degan shu odam emiziklik borami degan kap katta erkakku axir bu degan axir emizish go'sht va qonni o'stirganda bo'ladiku o'shanda mahram bo'ladiku deganlar shunda abu musor qarab turib modomiki sizlar oralaringda mana bu olim bor ekan mendan boshqa savol so'ramanglar degan ekan tan berganda ya'ni sahobalarni fazlildan e, e, bu narsa yo'q deb haligi kibridan tushmay tortishib dalil keltiring deb bahona oqtarib o'zini haligi bir shamanda bo'lib qolganligini vaziyatdan chiqib ketishini harakatini qilmaganda tan olyapti mana olim abdulloh masud bor ekan ichlaringda degan mendan kelib masala so'ramanglar degan asli abu mus ashayni o'zi ham olim lekin shu narsada xato qilganini tan olgan keyin mana xullas hozir ibn masud isbotlayaptilarki mana dalillardan kelib chiqib go'shtni o'stirsa qonni o'stirsagina mahram qiladi u haligi odamga abu mosul ashaiy noto'g'ri patvo bergandilar xotining senga harom bo'lib qoldi im qo'yganingda deb harom bo'lmaydi deyapti ibn masud harom bo'lmaydi deyapti mana ibn masuddan kelgan sahih rivoyat bu keyin u hozir biza o'zi aytdiku besh marta imish kerak qaysi erkak besh marta imadi xotinini ha o'ynab susti kirib ketsa ham og'ziga boshqa bo'lsa ham besh marta to'yib to'yib qachon qanaqa bir erkak uni emadi o'zi uni bu borliqda o'zi bo'lishi mumkin emas narsa hamda endi mayli bir kimdir shuni bir shunaqa qilgan taqdirda ham mahram bo'lmaydi lekin baribir bu ishni qilmaslik kerak o'sha shubhaga kirib qolmaslik uchun ya'ni baribir ko'ngliga shubha kiradi keyin shayton shubha tashlaydi uni oilasini buzish uchun shaytonga eng kerakli narsa oilani buzish o'shanaqa qilib emzadida keyin shubha tashlaydi uni qalbiga uddi shundak mana umar roziyalohu anhudan kelgan asar bor ya'ni kattalarni emgani ta'sir qilmasligi haqida imom molik muattosda rivoyat qiladilar bir odam abdulloh ibn umarni oldiga kelgan buni abdulloh dinor aytib beryaptilar men ham abdulloh ibn umar bilan o'tirgandim darul qozoda ya'ni o'sha qozilik hovlisida katta odam emishi haqida so'radi yani katta odam emsa mahram qiladimi shunda abdulloh ibn umar aytgan ekanlar xuddi shunga o'xshab bitta odam umarni oldiga borgan so'ragan shu masalani debdi otasi umarni oldiga umarga aytgan ekanki bitta odam meni bir chuvrim bor edi qizcha men qo'shilib yurardim u chuvrim bilan degan endi xotinni qarang bu yerda nima qilgan faqiqalik qilganda o'zicha xotin meni xotinim o'sha chuvrini ushlabdida emizib qo'yibdi uni menga ya'ni mahram bo'lib qolsin teginmasin erim qaytib unga deganda xotin haligi chovrichadan rashki kelib yosh qizcha bo'lganda endi cho'ra yosh qizcha deganda ham vatiy qilishga yaraydigan qizda endi yosh qizcha degani ikki yosh qiz emas vati qilishga yaraydigan degani o'n yosh to'rt o'n bir yosh shunga yarasha ya'ni qo'shilishga yaraydigan qiz xullas o'shani xotini emizibdi ushlab majburlab cho'rini o'tqazib emasam meni deb emizgan xotini keyin men xotinimni oldiga ki kirsam mana cho'vring boraver deyapti xotinim deydi ollohga qasam men emizib qo'ydim hech narsa qilolmaysan deyapti xotinim degan nima qilaman rostdan ham endi men qizim bo'lib qoldim endi u meni degan hali kechagina qo'shilib yurgan odam bugun qizi bo'lib qoladimi endi ko'ryapsizmi kattani emizish mumkin emas deganda ana shu narsadan ham o'zi chiqadi qanaqa qilib kechagina qo'shilib yurgan odam bugun unga qiz bo'lib qoladi mantiqan olib qarasak ham o'zi bo'lishi mumkin emas narsa to'g'rimi u hozir <laughs> endi uni ushlasa uni erkalatsa u qanaqa qilib ko'ngliga g'ashlik kelmaydi uni kecha xotin qilib erkalatayotgandi endi bugun qis qilib erkalatami to'g'ri kelmaydi bu narsa xotin endi o'zicha faqihalik qilganda bu yerda shunda umar aytgan ekan avji ha va borib shu yaxshilab ur xotiningni degan mana senga deganda mahram qiladigan ya'ni bunaqa qilib hozir mahram bo'lmaydigan narsani qo'rqqa shubhali qilib qo'ydida u xotin mahram ham emas bir nomahram ham as mahram bo'lmaydi o'zi to'g'ri shubhali ham degna qanda baribr endi ko'ngliga g'ajhli kilad endi shuning uchun ham kelib so'ryapti buoa mahram bo'lib qolmaydi aslida kap katta qiz lekin baribir ko'ngliga g'ashlik kirib qolyapti bu odamni endi qachon o'sha cho'risi bilan yotaman desa o'sha xayol kelaveradi endi unga bor borshu uchun ur degan bitta o'zini o'ylab bunaqangi qilib bir birovdar birovga hammani chaypab tashlaydigan odamni ayoli borib ur uni degan boshqa bir oyatda aytigan ekan men senga azmi qaror qilaman ya'ni seni qat'iy aytaman bor tez bor xotingni ur shuni degan borib belini ortib uris degan xotiningni degan va borib keyin cho'ringga qo'shilaver degan mana senga deb xotiningga ko'ziga ko'rsat degan borganda de, o'sha cho'ringga xotiningni emizib qo'ygan chuvriga qo'shilaver emizish chunki yosh bitta emizganda bo'ladi kattani emizganda emizgan bo'lmaydi degan mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis kelgan bizda umarga ergashsanglar abu bakrga ergashsanglar adashmaysizlar degan xulofa roshidinlarga ergashsanglar adashmaysizlar degan oysha onamizni istihodiga qarshi bu hozir shuning uchun ham olinmaydi osha onamizni gaplari kap katta odamni eizib qo'ysa mahram bo'laveradi degan narsa umar roziyallohu anhu boshqa sahobalardan kelyapti mana mahram qilmaydi xullas kap kattani emizib qo'yganda ibn abbosdan ham xuddi shunaqa kelgan ikki yildan boshqasida emizgan mahram qilmaydi degan abdulloh umardan o'tdik tobinlardan saidin musayyabdan va hokazo alqoma shabiy bir qancha undan uh, keyingi ulamolar mana hambaliy ulamolari hanafiy ulamolari shofiy ulamolari imom shovkoniy hammasi ulamolar bular mumkin emas ya'ni mumkin emas degani ya'ni mahram qilib olish katta bo'lgandan keyin mahram bo'lmaydi kattani emizish ammo mumkin deganlar o'sha sahlani hadisidan boshqa dalil yo'q shu osha onamizna ham sahlani hadisi bor faqat ularda sahla kim yuqoridagi ki abu huzifani xotini sahla suhayl solimni um, emizib qo'ydilar rasululloh o'shani dalil qilishgan lekin bu aytdik bu o'shanga yani, xos rasulullohni ayollari ham boshqa ayollar oysha onamizga e'tiroz bildirgan yani, imom oda keladi urvadan rasululloh sallallohu alayhi vassallamni hamma ayollari bu narsaga unamagan o'shanaqangi emizish orqali birov ularni oldiga kirib chiqib yurishligiga kap katta odamni emizib qo'yib va oysha onamizga aytishgan ollohga qasamki degan qarang boshqa onalarimiz oysha onamizga aytishyapti ollohga qasamki rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahla bintu suhaylga solimni emizib qo'yishga ijozat berganliklarini xossatan solimni o'ziga rasulullohdan bir xos bir, bir hukm bu deb bilamiz biz boshqa narsa emas degan onalarimiz oysha onamizga e'tiroz bildirganlar bizga bunaqangi emizish bilan biror kishi oldimizga kirishiga rozi emasmiz biz deganlar va bizni ko'rishiga ham rozi emasmiz bunaqangi emizish bilan deganlar o'zi oysha onamizga rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotliklarida bir bunaqa narsada tabeh bergan bo'lganlar hamda bir hadisda kelgan bu yerda keltiradilar yo allohu alam bir odam rosha onamizni oldiga kirib yurgan aytlarida kim bu deganlar rasululloh sllallohu alayhi vasallam ha emiziklik bir qarindoshim deganlar rasululloh salloohu alayhi vasallam aytganlr qaranglara emiziklik qarindoshlaring kimliklariga deganlar ya'ni buni tagida o'sha shama bor hamma endi emiziklik qarindoshim bo'lib ketmas endi osha onamiz bu, gitmezdi, anamımız, bu diğeri, yalnız, bir erkaklar oldiga kirib chiqib yurishligiga bir ishqivoz odam bo'lgan degani emas birinchidan uni osha onamiz ilm uchun qilgan deganlar roviylar shogirdlari osh onamizni hadis rivoyat qiladigan o'shalar kirib chiqib yurish uchun shunaqa qilib emizganlar deyilgan ilm uchun qilganlar bu narsani lekin baribir rasululloh barbir alayhi vasallamdan o'sha narsada o'shanarsada ogohlantirsh bo'lgan endi hamma endi oldinga mahram bo'lib bo'li kiribchiqavermasin qarada deganlar endi taqdir shu narsa taqdir qilingan bo'lgan osha onamiz shunga qaramay bu fikrlardan qaytmaganlar imom shofiy ham xuddi shunday mana aytganlar bu solimga xos degan ya'ni yuqorida emizib qo'yish qissasi boshqalarga joiz emas deyilgan ho'p shunda bo'lar ekan keyingi mavzu sifatul radoil muharram o'sha mahram qiladigan yoki muharrim mahram qiladigan emizish kayfiyati qanaqa uni ya'ni yuqorida aytilgandek sog'ib bersa ham bo'laveradimi yoki to'g'ri ko'krakdan emish kerakmi shu haqida ulamolar so'zlari keladi xullas bugungi mavzuyimizdan xulosa nima bo'ldi katta odamni emizish mahram qilmaydi va besh marta emish kerak to'yib to'yib o'zi sutdan bola, bola ya'ni o'zi o'zini tortib ikki yoshgacha to'yib to'yib emishligi kerak aks holda mahram qilmaydi agar shubhali bo'lib qolsa mahram ham bo'lmaydi nomahram ham bo'lmaydi masalan bir ayol bir bolani bir marta ikki marta emizgan buni mahram ham deyilmaydi nomahram ham deyilmaydi nima degani bu mahram deb u ko'ib yurishavermaydi u bilan nomahram uylansam ekan deb uylanmaydi ham lekin shubhali bo'lib qoladi ammo mana bola asrab olgan shunaqaga o'xshagan odamlar zarurati yuzasidan endi agar bolasi kap katta bo'lib qolgan bo'lsa haydab yuborolmasa ko'chaga tashlab ketolmasa o'shanaqa holatlarda e, bu mana solimni mazhabiga amal qilsa ya'ni mazhabiga mazhabiga amal qilib o'sha solimni onasi sahla asrab olgan ayol ya'ni emizib qo'yganga o'xshab emizib qo'ysa zarurat holatlari uchun o'shandagina bu joiz bo'ladi alloh ala mana shu yerda to'xtaymiz